Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, aziz obunachilar, hamma yaxshimi, sog'-salomatmi? Roza tutayotganlar charchamay roza tutib yaptimi? Hammaga yana roza Ramazon bilan hammani tabriklaymiz. Ishlarimiz davom etyapti. Rozalarda mana bugun Samarqand viloyati o'zimizni Qozog'iston tumanidagi Teraklar qishlog'idan juda chiroyli ajoyib fasonda qilyapti. Bu latoklari, turbalari, gazirok, hamma narsasi ichida polni qilib berganmiz mana. Latoklar malosh qildi. Malosh. Turbalarda ham malosh qilib tushirib berganmiz. Juda chiroyli variantda bo'lgan, yana bitta narsa. Lintalarni bir xil qilib ko'rib bilan bir xil qilib berganmiz mana. Malosh rang bilan qullarangda bo'lgan. Uzuna bo'yiga mana gazirok. Uzuna bo'yiga gazirok. Mana shu joyimiz hozir 3.5 ming dollarga bitdi. 3.5 ming dollarga bitgan ishimizni sizlarga taqdim etamiz. O'ynachalar qo'yganmiz mana. Suvlikni. Mana o'ynachalar 4 tali buni ixchamgina bo'lish uchun 4 tali qilib skromni varinchada qilib qo'yibmiz. Kaziroga va tandirxonaga chiqib to'xtatganmiz buni. Faqat ko'rib chiqib mana korp mana uzuna bo'yiga korp ketgan mana. 45 metrli korpimiz bu. Rakansa ketgan mana bu suyitini joylab skromni bitta, ikkita, uchta skromni varinchada qilib berganmiz. Endi azobini ochdim mana. Darvozaxonamiz Samarqand naqshlari bilan, juda chiroyli variantda bo'lgan, chetda havuz bo'lgan, o'rta restoran joyida pastdan bo'lib turib tushadik. Bu yer past bo'lganini evaziga mana bu restoran joyida ham skromni qilib berdik. Bu past bu yana pichi bortib chiqqanda yana bu yana pastga tushib ketmasligi uchun skromni variantda qilib berganmiz. Har doimgidek mana bu tumbalarni aylantirib mana klientlar bilan ishlayotib ketgan. Juda skromni variantda chiqqan. Maloshi tumbalarangda bo'lgan naqshlar aylana bo'yiga hovuz. Keyin yana bitta narsa azobnatlar. Mana ko'ryapsizmi? Mana bu lintaga e'tibor qilamiz, darvozaxonani mana bu muassa hovuzi. Endi hovuz palasaga o'tyapti. Palasadan korpga o'tib, korpdan kazirokkacha o'tib ketyapti mana bu tillaring lintamiz. Darvozaxona mana bu tillaring lintamiz. Kazirok, kazirokdan korp, korpdan darvozaxonagacha bir xil o'rinda tushirib berganmiz. Juda skromni variantda chiqqan azobnachilar mana. Kirovasi malosni rangda, tullarangda bo'lgan azobnachilar. O'tgan safar aytganimizdek, muzey Ramazon oyida skidka qilganmiz, 130 ming so'mdan skidka qilib berganmiz azobnachilar. Ulgurib qolingizlar, mana mana ro'zani ham bugun misol 8-chi kuni, bir hafta o'zi to'lib, bugun ham o'zi o'tdi. Yana 22 kun vaqtimiz qoldi. Shu skidkadan foydalanib qolamiz aziz obunachilar. Sizlarga yana ishlarimizni ko'rsatishda davom etamiz aziz obunachilar. Bizni kuzatishda davom etingizlar. Mikrofon ishlari kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib olasiz. Sog'ingizmi, salomatlikingizmi?